Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Biz bugün ijodiy guruhimiz bilan birgalikda Alisher Navoiy Milliy kutubxonasining nodir va noyob nashrlar bo'limidamiz. Bu yerda nihoyatda nodir manbalar, ya'ni qo'lyozmalar, tarixiy gazetalar va jurnallar saqlanadi. Bugungi mavzuimiz esa Turkistonda ocharchilik, qahatchilik yut deb nomlanadi. Qo'limdagi kitob muallifi Abdulla Qodiriyning nabirasi Xondamir Qodiriy. Xondamir aka ko'p yillar davomida aynan mana shu kitobni nashrdan chiqarish uchun bu yerdagi bo'limga kelib, nihoyatda nodir manbalarni o'rgandi va ularni kitob shakliga keltirib nashr qildirdi. Qadrli teletomoshabinlar, biz mana shu kitobda e'lon qilingan nihoyatda nodir va noyob manbalarni o'z ko'zimiz bilan ko'rish maqsadida bu yerga keldik. Demak, efirda manbalar so'zlaganda ko'rsatuv. O'sha vaqtdagi matbuot gazetalarini varaqlash jarayonida mana shu mavzu ko'p uchrardi. Haqiqatda ocharchilik mavzusi juda ko'p uchrardi. Bu deyarli ba'zi bir sahifalarda butun boshli bir maqolalar, ba'zi bir sahifalarda bittagina xabar bilan kifoyalanardi. Lekin har bir sonida shu narsa bor edi. O'sha paytda 1917-yilda haddan tashqari havo issiq bo'ladi. Shu maqolalarda yozilgan, maqolalarda juda ko'pida yozilgan qurg'oqchilik. Yer yuzidagi butun, hatto bug'doy, butun ekinlar hammasi qurib ketadi. O'tlar ham, daraxtlar ham qurib ketadi. Juda qattiq issiq bo'ladi. O'sha yili qish ham juda qattiq keladi. Haddan oshib ketadi, juda sovuq. Ham cho'ziladi, ham juda qattiq sovuq keladi. Ana shunda butun mol qirilib ketadi. Ham odamzodga yut keladi, ham molga ham yut keladi. O'sha paytda Birinchi jahon urushi 14-yil, 18-yil orasida davom etdi. Rossiyada butun xalq, dehqon xalqi urushga yuboriladi. Dalada dehqon qolmaydi, ekinga qaraydigan odam qolmaydi. Ana shuni oqibati ekin ekilmay qoladi va buning ustiga urush, sovuq, issiq hammasi aralash bo'lib, mamlakatni iqtisodiy xo'jaligini butunlay izdan chiqarib tashlaydi. Bu ocharchilik ilgariga bu gazetalarda yozilgan 17-yildan ilgariga ocharchilik haqida ham ma'lumot berib o'tishadi. Yana ko'rganmiz 32-33-yillarda ham ocharchilik bo'lgan, 47-yilda, 27-yilda ham ocharchilik bo'lgan, 45-yilda ham ocharchilik bo'lgan. Yana Farg'ona gazetasi bor. Farg'ona muzofotda chiqqan bu kommunistik partiyasini o'sha organi u ham Farg'ona gazetasi ham ocharchilikka juda e'tibor bergan. Juda ko'p maqolalar yozilgan. O'shular ham hammasi shunga jamlandi shu kitobga. Lekin umuman olganda bu ocharchilik Farg'onada dahshatli bo'ladi. Zahiriddin Alam degan o'sha paytda ulamo bo'lgan, cho'lponning tog'asi bu kishi. Shu kishi yozadi maqolasida. Bu yozib gazetada yozilayotganlar deydi Farg'onadagi ocharchilik to'g'risida. Buni yozilganlaridan 10 barobar battar bu deydi. Bor gap yozilayotgani yo'q degan mazmunda maqola yozadi. Nima uchun aynan Farg'onada o'sha millionlab eng ko'p ochdan o'lgan odamlar va Farg'ona va Jizzax? Sabab nima edi? Buni sababi ancha oldin boshlangan edi. Sababi Chor Rossiyasi davrida o'zini asosan bu yerda o'sha paxta plantatsiyasi sifatida ko'rgani uchun azaldan 1000 yil davomida shaharlarning asosiy o'sha don mahsulotlarga bo'lgan ehtiyoji atrof qishloqlardan yerlar, demak o'sha ehtiyojga yarasha g'alla ishlab chiqarar edi. Chor Rossiyasida esa mana bu asosan paxta, yerlarning asosiy qismi paxtaga ixtisoslashgan uchun va temir yo'ldan to'g'ri masalan ichki Rossiyadan g'alla mahsulotlarining kelishi bir qanaqadir almashinuvga aylanib qoldi, iqtisodiy rayonlashdi. Mana shuni uchun biz hali bolsheviklar hokimiyatga kelmasdanoq Hurriyatda o'sha Behbudiyning bir Samarqandda o'tkazgan yig'ilishi da ochlik masalasini aytadi va shundan boylardan demak ma'lum bir
pul yığıp şu oziq-ovqat alıp adamlarga şunday bir ihtiyacmand insanlarga oziq-ovqat tarqatishni taklif qiladi. Oxirida bir zaharxanda qiladi ki boylarimizni qarangki dedi. Ular bir havuç bir havuç göz yaş verdiler. Menga qo'shilib yig'lashdi, bironta bir pul berishdi yoki bo'lmasa bu masalani himmat ko'rsatishdi, hayoliga keltirmadilar deb norozi bo'ladi. Haqiqatan ham ya'ni bu voqea o'sha 17 yıl bo'layotgan voqea. Ya'ni birinchi jahon urushi davrida o'sha temir yo'llardagi ma'lum bir uzilishlar, shu tufayli iqtisodiyotning izdan chiqishi, fevral inqilobidan keyin juda bu yoqqa keladigan g'allalar kamaygan edi. Frontning urushning nimasi bilan, talabi bilan mana shu jarayonda demak iqtisodiy uzilishlar paydo bo'la boshladi. Bolsheviklarning hokimiyatga kelishidan keyin esa butunlay mulklarni natsionalizatsiya qilishi Turkistonga pulu to'lab qo'yilgan g'allalar ham olib kelinmay qoldi. Bu dahshatli ocharchilikni o'z boshidan kechirgan odamlar yurtimizda kamchilikni tashkil qiladi. Bolaligida bu fojiani boshidan o'tkazgan salkam 100 yoshli Jo'ravayka Botako'z bizga Farg'ona vodiysida o'zi shohid bo'lgan voqealarni so'zlab berdi. 1928 yilida yaxshi eslayman. Dadam quloq bo'lib qamalib ketdi. Biz uyda yolg'iz qoldik. Shunda bir Oqartu institutini qizlarimiz deb qiz o'qituvchi qizlar kirib kelishdi-da. Raislari dediki, bu uylarda mana uylar dedi, o'qituvchi qizlar yerlashadi. Mana uyda sizlar turasizlar dedi. O'sha turdik. Ular tuzukida hayotlari bizlarniki mazasi yo'q, shu hamma narsani olib qo'ygan. Bennasa qolmagan. Shu vaqtda qonim ochar ekan, endi o'ylasam. Qonim ochganimda yig'lardim. Qonim ovqatga to'ymas. Yig'lardim, yig'laganimda ular dediki, Anjondan ertaga dadang senga suxori olib kelar ekan. Yig'lamagan dedi. Ashu yo'q suxariga umidlanib yig'im turpalar. Shu o'ylaymanki, ya'ni o'sha vaqtda suxarining bo'lishi nihoyatda katta gap ekanda yo'q ekan, anqon urug'ida ekan suxari. Shuni ati bilan meni ko'riktirib qo'yishardi. Nihoyatda qiymatchilik, qahatchilik shunaqa bo'ldi. Odamlar shunda nima bo'lsa yeyishib, bozorda kapponda ham bir narsa yo'q. Do'kon magazinda ham o'qotozi yo'q. Kunjara yeyishdi, topgan uni ham, kunjara ham jasirob. Odamlar endi bahor kelsa shu bahorga chiqib olsak eson qolarmikanmiz deyishadi. Kim bilan gaplashsangiz, o'lim chiqmagan uy yo'q. Har oiladan o'lib chiqib turibdi. Ocharchilik haqidagi maqolalar baribir o'sha paytda senzura qilingan. Ammo ayrim gazetalarning bittagina soni saqlanib qolganligiga qaraganda, bu gazetalar xufiyona bosmadan chiqarilganga o'xshaydi. Tag'in bilmadik. Bu bizning taxminimiz. Biroq bu maqolalarni o'qir ekanmiz, ayanchli tarixni va xalqimizning fojiali kunlari ochlikda ham gazeta chiqara olgan va bu fojiali tarixni bizga yetkazgan jadid bobolarimizning matonatiga hamdu sanolar o'qib ko'zlarimiz yoshlandi. Mana men hozir o'sha paytda gazeta Farg'ona gazetasida kitobda jamlangan maqolalardan birini mana asl manbadan o'qib beraman men. Farg'ona xarobalarida degan maqola. Bu 1923-yilda bosilgan Qo'qond uyazidagi ochliq o'rinlarini tekshirib chiqish munosabati bilan deb yozilgan. Farg'ona dehqon va kasblari ochliq va yalang'ochlikdan qutulganlari yo'q. 5 yildan beri ezilib kelayotgan ishchi dehqonlar ochliq falokati bilan hayotlari tahlika ostidadir deyiladi. Bu maqola shunda munosabat bilan yozilganki, o'sha paytdagi Turkiston Jumhuriyatining rahbarlari
Ha, 1923 yılda, şunçu yılda bir devam etip geliyordu aslı. Şu payeti hükümet rahbarları Farg'onaga komissiya jo'natadi. Vakiller jo'natadi. Ana şu münasebet bilen yazılgan bu makale. Komissiya kelib o'zining xulosasini şu Farg'ona gazetasida e'lon qilgan. Bu makalada şu Farg'ona viloyatiga borib ko'rishadi, ahvolni ko'rishadi. Ana shunda qancha odam yashashi, bitta qishloqda qancha odam yashashi va qancha mol borligi, ana shularni sanab-sanab o'tishadi, ularning ahvoli yoziladi. Shunda ichida shunday ma'lumotlar borki, masalan 1000 ta odam bo'lsa, o'sha qishloqda 1000 ta odam yashagan bo'lsa, oxirida shu darajaga borganki, 100 ta ham odam qolmagan qishloqda. Hatto shunda hisobga olishganki, qancha mol qolgan, qancha ot qolgan, hatto otlar ham qolmagan ekan. Buni so'yib yuborishgan, mollarni ham so'yib yuborishgan yoki o'sha paytdagi urush harakatlari bilan bu otlarni ham olib ketib qolishgan. Haqiqatda Qo'qon atrofidagi joyda 10 mingga yaqin aholisi bor ekan. 900 nechta ham yaqin odam qolgan. Hammasi qirilib ketgan ochlikdan. Yoki ketib qolib, qochib ketishgan. Boshqa yurtlarga ketib qolishgan. Ana shunaqa shu mazmundagi maqola bu. Komissiya a'zolari turli millat vakillaridan bo'lishgan. Ammo ularning ichida Turar Rusqulov ocharchilikka keskin kurasha olganlardan. U oziq-ovqat masalasida turli tadbirlar uyushtirib, oqilona rejalar bilan ko'plab odamlarni ochlikdan asrab qoladi. O'zi ham o'sha davr haqida maqolalar va kitoblar nashr ettiradi. Armiya dedi, o'zining o'sha neft, toshko'mirning o'rniga ular dedi, aholi yeyish kerak bo'lgan o'simlik yog'ini olov sifatida foydalanyapti dedi. Ya'ni bu yoqda odamlar ochdan o'lib yotibdi. Masalan o'sha Turar Rusqulovda bor Inomjon Xidraliyev aytadi, biz bor yo'g'i 30 chaqirimcha yo'l yurdik, 17 nafar yangi shu hali badani issiq bo'lgan ochdan o'lgan odamlarni ko'rdik. Biri bir sholchani ko'targan, biri bir uy asbobini ko'targan. Maqsad och bo'lgandan keyin nima qo'liga olinsa, shaharga kelib shuni sotib bir dona non olaman deb yo'lda kelayotganda kuchi yetmay yo'lda o'lib qolgan ekan bu odamlar dedi. Demak, ko'chada o'liklar shunday qatorlashib. Masalan, o'sha akademik Izzat Sultonning akasi ochdan o'ldi. Shoir Zavqiy o'sha ocharchilik yillarida juda katta taniqli insonlar ochdan o'ldi. Oziq-ovqat komissiyasini boshlaridan bittasi o'sha paytda Rizqulov ham edi. Turar Rizqulov. Turar Rizqulovga Xudo rahmat qilsin, shu odam juda qattiq kurashadi. Ocharchilikni oldini olish uchun markazga juda ham ko'p murojaat qiladi. Mana kitob ichida kiritilgan Turar Rusqulov o'sha kitobi bor, o'sha 1925 yilda nashr qilingan. Ana shunda ana shu ocharchilikka bag'ishlangan juda katta bo'limini ana shu kitob ichiga kiritdik. Ana shunda aytadiki, maqolasining ichida, bir maqolasining ichida 19 yilda aytayapti u. Biz dedi, markaz bilan jiddiy munosabatlarimizni tiklab olishimiz kerak. Bizga qachon bug'doy kiradi? Mana shu talab qo'yishimiz kerak dedi. Mamlakatga bug'doy olib kirish masalasini qo'yishimiz kerak biz dedi. 19 yilda yozyapti. Shu markazda ishlayotgan mana shu sohani odamlari dedi, bu ishga yaroqsiz odamlar dedi. Bularni almashtirib qaytadan saylashimiz kerak bu komissiyaga a'zolarni dedi. Bilasizmi, yana bitta narsani o'qidim-da, bitta ma'lumotni bilaman. Ahmad Zaki Valiyni xotiralari degan kitobi bor. Ahmad Zaki Validi Moskvaga boradi. O'zini yashab turgan boshqa Rostovdan Moskvaga boradi. Xuddi shu 17 yilida, 18 yilidami boradi. Yilni aniq eslamayman, shu ocharchilik davrida boradi. Butun mamlakatda ocharchilik, Volga bo'yida ham, Moskvada ham, Turkistonda ham, boshqa joylarda hamma yerda ocharchilik. Odamlar ocharchilikdan dod degan deyilgan holatga kelgan. Ana shunda Ahmad Zaki Validi Moskvaga borib, Peterburgga ham borib Bartold bor, sharqshunos olim, bilasiz. Ana shu Bartoldga sarmoy, yaxshi-yaxshi oziqalarni olib borib, ko'tarib olib boradi. Bartold yig'lab yuboradi buni ko'rib, olib kelgan narsasini ko'rib. Och o'tirgan bo'ladi-da ular. Man deydi, keyin Bartold yig'lab yubordi deydi, xotiralarida Zaki Validi. Sharq degan gazeta chiqadi, jurnal chiqadi Moskvada. Ana shunda nashr qilingan, ana shuni topib o'qidim men. U Moskvada chiqadi, shu 91 yildan keyin chiqdi shu xat.
Ungacha e'lon qilishmagan uni. 91 yildan keyin Sharq jurnali chiqadi. Vostok degan. Ana shu jurnalda o'qidim men Bartlettni munosabatini shu tuzumga. Sharq xalqlariga bo'layotgan tuzum zug'umlarni noto'g'ri bu narsa deb Stalinga xat yozgan. 1917-yilgi fevral inqilobidan so'ng Turkistonda gazetalarning soni oshib ketadi va Turkiston muxtoriyatini tuzish qarori keng targ'ib etila boshlaydi. Buni Turkiston matbuotining gazetalaridagi maqolalardan bilish qiyin emas. O'sha davrdagi muammolardan biri dastlab bu qimmatchilik paydo bo'lgan bo'lsa, keyin qahatchilik vujudga kelib, mana shu qahatchilikning sabablari. Demak, bu qahatchilikning oldini olish uchun qilinayotgan ishlar to'g'risidagi ma'lumotlar ham aynan mana shu gazetalarda o'z aksini topadi. Endi mana shu oldimizda turgan Turkistonda ocharchilik, qahatchilik va yut degan Xondamir Qodiriy tomonidan nashrga tayyorlangan kitob albatta tadqiqotchilar uchun nihoyatda muhim manba bo'lib xizmat qiladi. Chunki shu davrgacha, ya'ni mustaqillikka erishganimizga 30 yil bo'lganiga qaramasdan, aynan mana shu matbuot materiallari to'planib, manba sifatida chop etilmagan edi shu paytgacha. Shuning uchun ham Xondamir Qodiriyning nashrga tayyorlagan kitoblari mana shu Qizil O'zbekiston 17-yildan keyin barcha chop etilgan milliy matbuot sahifalarida ocharchilikka bag'ishlangan va undan tashqari bu nafaqat ocharchilik, o'sha paytdagi aholining iqtisodiy holati, bu demak qahatchilikning sabablari, to'g'risidagi maqolalar, xabarlar, hattoki rasmiy ma'lumotlar ham o'z aksini topgan. Ba'zi mana shu biz aytayotgan ma'lumotlarni biz arxiv hujjatlaridan ko'p ham topolmaymiz. Shuning uchun ham bu kitob biz uchun nihoyatda muhim hisoblanadiki, bu to'plamda kitob juda katta, 700 sahifadan oshiq kitob hisoblanadi. Bu to'plamda aynan ocharchilikning vujudga kelish sabablari to'g'risidagi ma'lumotlar keltirilishi to'g'risida gapirilganda, maqolalarda Rossiya imperiyasining 17 yilgacha bo'lgan siyosati, ya'ni Turkistonni xom ashyo bazasiga aylantirib, demak, paxta yakka hokimligining boshlanish davri hisoblanib, demak, mana shu bug'doy ekilishi juda qisqartirilishi natijasida Turkistonni qaram qilib qo'yish holatining asosiy sabab bo'lganligi ko'rsatib o'tiladi bu maqolalarda. Bu maqolalar keltirilgan mana shu gazetalardagi maqolalar asosan taraqqiyparvar kuchlar tomonidan yozilgan. Alisher Navoiy nomidagi milliy kutubxonamizning nodir nashrlar bo'limida hali ko'plab o'rganilmagan gazeta va jurnallar talaygina. Ularning turli tillarda yozilgan ham bor. Tarixning yangi sahifalarini ochishda esa bu manbalarning o'rni beqiyos. Qadrli til tomoshabinlar, biz bugun imkon qadar Turkiston o'lkasida sodir bo'lgan ayanchli va g'amgin tarixiy voqealar haqida sizga hikoya qildik. Albatta, bu kitobda nashr etilgan maqolalar asl manbalarda saqlanib qolgan va u Turkiston matbuotidan olingan bo'lib, hali ko'plab boshqa bir tildagi nashrlar ham borki, ular albatta olimlar tomonidan o'rganiladi va nashr ettiriladi. Shuning bilan bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.